Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, barchangizni 14-yanvar vatan himoyachilari kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sizlarga uzoq umr, baxt, saodat. Ko'nglimda barcha yaxshi niyatlarim siz uchun, aziz yurtdoshlar. Xudo xohlasa 2022-yil bu yil o'ylayman yaxshi bo'ladi, xalqimiz uchun ham yaxshi bo'ladi. Kutilyapti oldimizda mana arzonchiliklar bo'lishi kerak. Har doim niyatimiz xolis, Allohim niyatimizni xolis qilsin. Nazarini bizni shu yurtimizdan ayirmasin. Quyoshimiz bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Yurtdoshlar, barchangizni yana bir bora shu bayram bilan tabriklayman. Nimaiki ushalmagan niyatlarimiz bo'lsa, mana shu bayram bahona ushalsin. Barchangizga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Minnatdorman sizdan. Chunki hammamiz shu davlat uchun, xalq uchun yuramiz. Har doim aytaman, biz madaniyatli bo'lishimiz kerak, biz aqlli bo'lishimiz kerak. Bizning farzandlarimiz bizdan ham aqlli, bizdan ham madaniyatli bo'lishi kerak. Bir xil videolarda ayrim insonlar haqoratli so'zlarni yozadi. Endi menga yozmaydi, lekin o'sha qaysidir idora tashkilot bilan bo'lsak, haqoratli so'zlar yozadi. Unaqa so'zlar ishlatmanglar. Bu bizga xos emas. Biz o'zbeklar o'zgarishimiz kerak. Yaxshi tarafga o'zgarishimiz kerak. Yurtimiz tinch. Hamma narsa bor. Xudo xohlasa bundan ham yaxshi bo'ladi. Rivojlanish kundan-kunga yaxshi bo'ladi. Inshaalloh o'ylaymanki yaxshi bo'ladi. Qurilishlarimiz, bunyodkorligimiz, ishlab chiqarishimiz ham yildan-yilga yaxshi bo'lishi kerak. Niyat qilamiz. Shuning uchun yurtdoshlar, shu bayram munosabati bilan yaxshi niyatlar qilaylik, duo qilaylik. Allohdan yurtimizni yanada gullab yashnashi uchun hammamiz bir ovozdan so'rasak, o'ylaymanki hammasi ijobat bo'ladi. Bayramingiz muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.